meni ko'zimga ko'rinmayapman. Siz menga sevgi haqida boshqa gapirmang. Nima bo'ldi? O'zi tushuntirib gapir. Kecha soat 2 da meni pashsha chaqqanda siz qayerda edingiz? Siz meni himoya qila olmadingiz. Siz ojizsiz. Kechirasan, o'sha pashshani sheriklari meni ham nozik joylarimdan chaqib yotuvdi. Biz ham jimgina uxladik. Nima farqi bor? Siz meni bitta pashshadan himoya qila olmadingiz. Ertaga begonalardan qanaqa himoya qilasiz? Sizni sevgingiz yolg'on ekan. Onasini ham sen pashsha bilan sevgini bir-biriga nima aloqasi bor? Nima qilyapsiz? Pashshani o'ldirmoqchiman. Pashsha nima? Pashsha orqali seni o'ldirmoqchiman. Nimaga meni? Juda xunuk uxlar ekansan. Mamma, men nejni uxlayman. Sen nejni emas, neta uxlar ekansan. Qanaqa xurraga o'tishini ko'rdingmi? Erkaklarday. Qizchamda men malikalarday uxlayman. O malika, kel bugundan boshlab eshikni ochib uxlaymiz. Bizga skvoznoy kerak ekanda. Hatto nafasim yomon qisyapti. Kamroq bo'kib no'xat yeyish kerak edi-da. Ha, tinchlikmi? Nima bo'ldi yana? Pichoq qo'limni kesib oldi. Siz meni vobshe sevmas ekansiz. Bitta pichoqdan meni himoya qila olmadingiz. Siz lanchsiz. Men lanch bo'lsam, sen kassoysan. Bitta narsa eplab to'rga olmasang, ayb mendami? Keyin pichoq bilan sevgini nima aloqasi bor bir-biriga? Miya tovuq. Men miya tovuq bo'lsam, siz karkidonsiz. O'zichi rashksiz erkak, hissiz kessak deyishgan. Nima? Rashk qilishmi? Bo'ldi-da, mana endi rashk ko'rasan. Xotinimdan uzoqroq yur, tushundingmi? Suyuq. Dadasi, bu menga qani? Ha, o'zlari-ku. Pashsha shaxsi ham sevmaysiz deding, pichoq kessa ham sevmaysiz deding, rashk qilmaysiz deding. Men seni bor-ku, endi bumagadan ham rashk qilaman. Bilib qo'y, bu uyda qaytib bumaga turmaydi. Nima? Tayyorman. 10 ga 5 qo'shsak. 15. 10 ga 10 ni qo'shsak-chi? 20. 20 ga 20 ni qo'shsak-chi? 40. Mana qizim, aqllilikni ko'raysan? Xuddi bolaligim. Xuddi o'zim qarang o'tirishini ko'pyan. U mani qizim, tushunyapsanmi? Raddomda o'zim olib chiqqanman, gulla bilan. Siz raddomdan chiqqan bo'lsangiz, men tuqqanman. Bu meni qizim. Qizim 5 kara 5. 25. Hop, ana. Qizim 8 kara 8. 60. To'g'ri emasmi? 7 kara 8. Shunaqa son bormi? Bu meni yoshligimga o'xshamadi. Miya yo'q. Seni xuddi o'zing. Menga vashsha o'xshamaydi bu. Yurishini qarang, turishini qarang. Ha, o'zingiz tuqqandingiz-ku, siz bilan ko'p yeydik-ku. O'zingiz-ku raddomdan gulla bilan olib chiqqan. Endi tan olmayapsizmi? Meni qizim deb. O, seni miyang bilan qizingni miyasi bir xil, sveji, yangi. Hozir bular bir-birini o'ldirib qo'yadi. Bu uyda men xo'jayinman. Men aytganim aytgan, deganim degan bo'ladi, tushundingmi? Sizga o'xshaydi. Senga o'xshaydi. Sizga o'xshaydi. Senga o'xshaydi dedim. Ey, Nima? stop Qizim, menga tashayaptimi? Yo'q, menga sakrayapti. Aslida uyda momam xo'jayin. Mama, tez keling, uyda xo'jayinlar ko'payib ketdi. Qizing sotqin ekan. Bular meni maktabda yaxshi o'qimaysan deyshti. Mama, men bularning bolasi emas ekanman. Voy sharmanda. Kelinlari, oling gaplashing. Alo, assalomu alaykum oyijon. Yo'qligimda xo'jayin bo'lib oldingizmi? Navaramga yaxshi maktab gaplashdim. Sirrochini olib boring. Xo'p bo'ladi oyijon. Xo'p, hozirroq boramiz. Dadasi ketdik. Qayoqqa? Borganda bilasiz. Vaydat, muncha chiroyli. Oyijon, qizimizni mana shu maktabga berishimizni aytdilar. Yaxshi-ku. Hozir shunda kiraman, hammasini surishtirib ko'rib chiqaman. 5 minutda qaytaman. Turib turinglar. Oying tentak bo'lib qolibdi. Dadasi, hozir aqldan ozaman. Qaynonajonim yana haq bo'lib chiqdilar. Dadasi, men tanishib chiqdim. Bu-chi maktab emas, bu o'quvchilar uchun jannat. Yo'q, sen ham tan olar ekansan, ha?
Eshiting, Yakubus maktabichi O'zbekistondagi birinchi yuridik yo'nalishdagi xalqaro maktab ekan. Bu yoqda bog'cha yoshidan 11-sinfgacha qabul qilishar ekan. Bolalar uchun imkoniyatlari shunaqa zo'r ekan, o'zlashtira olmaydigan bolalar bilan alohida qo'shimcha kurslarda shug'ullanishar ekan. Hech qaysi bola e'tiborsiz qolib ketmas ekan. Agar yana bitta tug'sang, noldan mana shu yerda o'qitaman. Oxirigacha. Yangi mash olganimda shu cho'ta nima deb netodi? Chorzolizmi deyman. Ha. Sani yig'ish bandasiga emas degandim. Qanday qilib yiqilib qoldik bilmayman-da lekin. Hozir shoshmay turinglar bir minut. Alo. O, jannatim qaynonammi qizi, qalaysan? Hop, bolalar bilan choyxonaga kelganman, gap ko'p aytirma. Kechga boraman, qanday tushunding? Bolalar hozir 1 minutda o'z hal qilaman. Dantalab. Asamga deyman, tushundingmi? Men xohlasam boraman, xohlasam bormayman. Men choyxonadan avvalroq kelganman, asamga deyman. O, kerak, xotin. Bo'ldimi? Tugadimi? Kirasamiz qilib choyxonaga. Men yaxshilab o'ylab ko'rdim-da. Mana g'ururimni tikka o'rtaga qo'yib aytishim mumkin. Mana bu do'stligimiz, mana bu choyxonalarga kelib o'tirishdagi oqibatimiz, bu hammasi topilar ekanda. Lekin xotin, sevgi topilmas ekanda. Shunga men ketyapman, xotin chaqiryapti-da. Uzr bolalar. Zadniy buyurtma hozir. Tvar. Chunmo. Boshqa safar o'tiramiz-a? Bolalar xafa bo'lishinglar lekin-a? Agar yana zadniy bersang, san. Jurala, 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 jurala. Bo'pti, kengasini ishlayman. To'g'rimi? To'g'ri. To'g'rimi? Qizim, sen borku buyuk urg'ochi Einstein bo'lasan. Bugundan boshlab telefon o'ynash yo'q. Shirinliklar yo'q. Uyga o'tirib dars qilasan, tushundingmi? Oy, shunaqa dermidi? Yaqin keta qizim. Короче, hozir mana varaqlarga yirtib tashlaymiz. Nimaga? Nimaga? Hozir ering ishdan keladi, qog'ozni ko'radi, keyin seni yirtadi. Yur. Yaxshisi kachingni uchamiz. Hech kimga aytma.